Xitoyda bir vaqtlar taniqli bo'lgan advokaturalardan biri rahbari sabotajda aybdor deya topilib 7 yillik qamoq jazosiga hukm qilindi. Ushbu advokatura dissidentlar va diniy guruhlar huquqlarini himoya qilib kelgandi. Zhou Shifeng bu hafta mahkamaga tortilayotgan faollar va inson huquqlari himoyachilari guruhi orasidadir. Afg'oniston rasmiylarining bildirishlaricha mamlakat g'arbida bir guruh xorijlik sayyohlarga hujum qilingan. 6 xorijlik sayyoh jarohatlangan. Ular bilan birga bo'lgan afg'on haydovchisi ham jarohat olgan. Xalqaro Olimpiya qo'mitasi Rio-de-Janeyrodagi bu yilgi Olimpiya o'yinlarida Rossiyaning 67 sportchisidan 29 suzuvchisiga ishtirok etishga ruxsat berdi. Lekin rossiyalik shtangachilar va 17 nafar eshkakli qayiq sportchilari ularga nisbatan taqiqni olib tashlash arizalari qondirilmadi.